Assalomu alaykum kanalim kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan uy sharoitida mazali marojni tayyorlashni o'rganamiz. Bundan keyin kanalimda faqat gullarga oidgina emas, barcha ayol-qizlarimiz uchun kerakli bo'lgan uy sharoitida mazali ovqatlar, shirinliklar va shirinliklar tayyorlashni ham qo'yib boraman videolarini. Gullarimiz ham qolib ketmaydi. Gullarimiz ham obyazatini davom etadi. Qo'limdan kelgancha bilganlarimni sizlarga ulashmoqchiman. Farzandlarim uchun bugun uy sharoitida marojni tayyorlamoqchi edim va bu jarayonni sizlarga ham ulashgim keldi. Bu uchun bizga kerak bo'ladi 300 gram qulupnay. Qulupnayni tozalab yuvib, po'chog'ini olib tashlab, mana shunday maydalab kesib oldim va bu qulupnayni blender yordamida maydalab püre holiga keltirib olishimiz kerak. Demak, boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Marojnini tayyorlash juda ham oson va eng muhimi hech qanaqa ximikatlarsiz, hech qanaqa kraskalar solinmasdan tayyorlanadi. Eng asosiysi mana yaxshilab maydalab püre holiga keltirib ezib olamiz. Mana püre holiga keldi. Qulupnay o'rnida sizlar banan yoki kivi ishlatsalaringiz ham bo'ladi. Bu sizlarni tablaringizga bog'liq. Tayyor bo'lgan püremizni, marojnimizni qolgan qismini tayyorlab olganimizcha 5-10 minutga marozilkaga qo'yib qo'yamiz. Buni marozilkaga olib qo'yaman men. Va qolgan jarayonni davom etamiz. Qolgan jarayonni boshlaymiz. Toza idishimizga slivka sovib olamiz. Slivkamiz menda 20%lik, agar iloji bo'lsa 33%ligidan foydalansalaringiz ham juda ham yaxshi bo'ladi. Jiri ko'proq, jirni 33%ligi yaxshi. Menda 20%ligi bo'lgani uchun 20%ligidan foydalandim. Slivkamizni mikser yordamida hozir ko'pirtirib olamiz. Shuni aytib o'tmoqchimanki, ko'pirtirishdan oldin, slivkamizga ishlov berishdan oldin bir 5 minut marozilkada muzday holda saqlasangiz juda ham yaxshi bo'lardi. Shunda qattiqroq massa chiqadi. Shunday qilib ko'pirtirib olamiz. Ozgina ezib boshlaganimizdan keyin slivkamizga xohlasangiz 1 stakan shakar, xohlasangiz 1 stakan saxirni pudra solishingiz mumkin. Men ozgina 1 stakandan kamroq qilib solyapman. Saxirni pudra bo'lgan uchun juda ham shirin bo'lib ketmasligi uchun birga ikkalasini ezib olamiz. Siz shakar solsangiz ham bo'ladi, saxirni pudra bo'lmasa. Va bu jarayonni boshlaymiz. Massamiz ozgina ko'tarilib boshlagandan keyin men yogurt ham aralashtirib yubordim. Shu tariqa ozgina yana aralashtirib yuboraman. Tayyor bo'lgan massamizga juda ko'p ham ezib aralashtirib yormaymiz. Tayyor bo'lgan massamizga qulupnayimizni solib olamiz. Agar siz 33%lik slivka ishlatsangiz,
ko'proq qattiq massa hosil bo'ladi. Bizda hozir 20% lik bo'lgani uchun yumshoqroq massa hosil bo'ldi. Hech qanaqa zarari yo'q buni ham. Baribir biz bunu morozilkada muzlatib qotirib olishimizga to'g'ri keladi. Hech qanaqa zarari yo'q. Mana shunaqa massa hosil bo'ldi bizda. Bunu hazır yana mikserde bir de aralaştırıp oraman. Buldu. Şimdi ilişkiye sovalaman. Demek bizde mana şunaqa quyuqlikda massa hosil bo'ldi. Buni idishimizga quyib olamiz. Mana shunday qilib. Buni tayyorlab ko'rganlaringizdan keyin 100% aminman. Magazindan marojni olmaysizlar, keyin faqat uy sharoitida tayyorlab bolalaringizga beradigan bo'lasizlar. Mana shunday qilib tayyorlab olamiz. Kubiklarni oz-oz yorib o'ramiz. Mana 1 soatga morozilkaga qo'yaman. 1 soatdan keyin yana olib aralashtirib, yana qayta morozilkaga qo'yaman. O'rtoqlar, mana oradan 1 soat vaqt o'tdi. Marojnimiz mana shunaqa qattiq holga keldi. Hozir buni bir marta hamma joyini yaxshilab aralashtirib o'ramiz. Aralashtirishimizdan maqsad ichida katta-katta muz qolib ketmasligi uchun, ya'ni nejniy silliq bo'lib bir me'yorda marojnimiz xuddi magazinda marojnisiday bo'lib, bir me'yorda nejniy bo'lib qotishi uchun. Agar hozir buni aralashtirmasak, bir joyida katta-katta muz paydo bo'lib qolishi mumkin. Yana bitta joyida muz bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun hozir buni iloji bo'lsa blenderda aralashtirib olsalaringiz juda ham yaxshi bo'ladi. Menda mana blender bor. Blenderda aralashtirib olaman. Agar blenderlaringiz bo'lmaydigan bo'lsa, qoshiqda yaxshilab erinmasdan aralashtirib olsalaringiz bo'ladi. Hozir men buni boshlab olaman blenderda ezishni. Mana shu holda aralashtirib olamiz. Blenderda bir xil massa bo'lguncha hamma yog'ini mana bir tekis qilib aralashtirib oldim. Endi yana xolodilnikka 1 soatga qo'yamiz va yana 1 soatdan keyin yana bir marta shunday aralashtirib olib, undan keyingina 2-3 soatga polni muzlashga muzlatishga qo'yamiz. Undan keyin bemalol bolajonlarimizga bersak bo'ladi. Bo'ldi. Mana shu holda yana xolodilnikka, morozilkaga 1 soatga qo'yaman. Hurmatli kuzatuvchilar, mana morojnimiz ham tayyor bo'ldi. Endi buni idishlarga solib olib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Qani qanday bo'pti ekan? Oh, yaxshigina qotibdi. Mana. Chiroyligini qarang buni. Qanday chiroyli fit bo'lgan. Hidiyam va pishi zo'r.
Ko'rinishi ham. Hammalaringizga tavsiya qilaman tayyorlab ko'rishlaringizda. Mana marojnimiz juda ham chiroyli bo'lib chiqdi. Endi buni bemalol tavsiya qilsak bo'ladi. Bolajonlarimizga versak bo'ladi, o'zimiz bemalol yesak bo'ladi. Eng muhimi, bunda hech qanaqa kraska, ximikat yo'q. Juda zo'r. Mazasiga gap yo'q. Sizlarga ham tavsiya qilaman, tayyorlab ko'ringizlar. Bu marojnini tayyorlaganlaringizdan keyin 100% aminman, magazindan marojni olmaysizlar. Shu bilan bugungi videomiz nihoyasiga yetdi. Kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videom yoqqan bo'lsa, like bosing. Keyingi videolar orqali ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.